Xudoyorxon davri to'liq o'rganilmagan, uning shaxsiyati markazga olib chiqilgan holda tadqiq qilinmagan. Qo'qon xonligining siyosiy jarayonlari soyasida tilga olib o'tilgan. Qo'qon xonligi davlatchilik tariximizning muhim bir parchasi hisoblanadi va uning eng so'nggi chorak asrlik davri mintaqada Turkiston jo'grafiyasida eng murakkab, eng ziddiyatli davr sifatida baholanadi. Xudoyorxon jo'grafiya qadariga mahkum bo'lgan bir shaxsiyat edi. Ma'lum 19. asrning ikkinchi yarmi o'tmishimizning eng qorong'u, eng mash'um davrlari hisoblanadi. Ham ichki istiqrorsizlik, ziddiyatlar, ham tashqi ta'sirlar, demografik o'zgarishlar, Turkiston jo'grafiyasini Chor Rossiya tomonidan bosib olinishi va mana shunday ziddiyatli, murakkab davrda davlatni boshqarish vazifasini yelkasiga olgan hukmdor sifatida ham 25 yil mobaynida davlatni boshqargan hukmdor sifatida ham tarixda muhim bir figur hisoblanadi. Biz mana shu masalalarni asos qilgan holda, shu masalalar zamirida Xudoyorxon shaxsiyatiga baho berishga urindik. O'sha davrdan, ya'ni 19. asrdan turib baho berishga intildik. Asarni yozishda tadqiq qilingan davrda qalamga olingan, o'sha davr muarrixlari tomonidan yozilgan birlamchi manbalardan foydalanildi. Davrning siyosiy, ijtimoiy hodisalarini yoritgan Muntahabut Tavorih, Tarixi jahon namoyi kabi asarlarda Xudoyorxonning bolaligi ko'chmanchi qirg'iz qabilalari yashaydigan Talasda o'tgani aytiladi. Bolaligida qanday ta'lim olganligi haqida ham ma'lumotlar yo'q. Qirg'izlarning qo'llovi bilan otasi Sheralxon Qo'qon taxtiga tayinlanganida Xudoyorxon kichik yoshda edi. U tamoman boshqa bir sharoit bilan yuzlashadi saroyga kelganida. Otasi, akasi, ba'zi yaqinlariga qilingan suiqasdlarning shohidi bo'ladi. Atrofga nisbatan qo'rquv, shubha, ishonchsizlik bilan hayot kechiradi. Qipchoqlar lideri musulmon qul qaramog'ida taxtga chiqqan 12-13 yoshlardagi xon balog'at yoshiga yetguncha qo'g'irchoq xon sifatida faoliyat olib boradi. Albatta, bu voqealar uning ruhiyatiga ta'sir qilmay qolmagan edi. Oldingi xonlardan tamoman farqli o'rtamda tarbiya ko'radi. Farqli o'rtamda siyosat yuritadi. Qo'qon taxtini tashlab chiqqan Xudoyorxon Toshkentda Turkiston general-gubernatori Kaufman bilan uchrashgan edi. Zaki Validi Tog'onning Xudoyorxonning so'nggi kunlari asarida Xudoyorxonning o'zidagi ishonchsizlik, qo'rquv va beqarorligi sabab rus general bilan uchrashganida u bilan qanday gaplashish kerakligini mustaqil hal qila olmaganini toshkentlik tujjor Said Azimboydan so'rattirgani haqida yozilgan. Bu ham xon shaxsiyatining ruhiy xarakterini ko'rsatib turadi. Ana shu suhbat xonning Orenburgga surgun bo'lishiga sabab bo'lgan edi. Xudoyorxon yaxshi hukmdor bo'lishni orzu qilgan, ammo yaxshi hukmdor bo'la olmaganlikning pushaymonligini yashagan bir shaxsiyat edi. O'sha xonlik tugatilgandan keyin Chor hukumatı tomonidan Orenburgga surgun qilinadi. 2 yildan keyin o'sha qochishni maqsad qilgan Xudoyorxon buni amalga oshiradi. Afg'oniston orqali u zamonda o'sha inglizlar mustamlakasi hisoblangan Hindiston hududiga, Mumbai shahriga qochib o'tadi va u yerdan kema yo'li bilan Jidda shahriga boradi va haj ziyoratini amalga oshiradi. Va qaytishda ham xuddi shunday Jidda orqali qaytadi, faqat davlat mustamlakaga aylangan, Qo'qon xonligi tugatilgan, uning o'rniga Turkiston general-gubernatorligi tashkil qilinib, Farg'ona viloyati oblasti tashkil qilingan edi. Xudoyorxon davlatga qayta olmaydi va Afg'oniston hududiga o'tadi. Xudoyorxon Afg'oniston hududida ekan, u vaqtda o'sha mahalliy amirlar buni Qo'qon xonligining sobiq xoni kelganligini eshitib, ular unga albatta iltifot, hurmat ko'rsatishadi.
Faqat Xudoyorxon ning o'sha vatanga qaytishdan boshqa maqsadi bo'lmaganligi uchun hech qanday bir iltifot, hech qanday bir munosabatga ijobiy javob bermaydi. Va o'sha tez kunda o'sha kasalligi o'sha rivojlanib chekkan azoblari, iztiroblari, bir qancha mashaqqatlari natijasida o'sha vujudiga yaralar chiqib, xastalanib, kasallanib Afg'oniston hududida vafot etadi Xudoyorxon.